Assalomu alaykum. Xayrli kun. Kanalimizning qadrli obunachilari. Videoni boshlashdan oldin kanalimizga podpiska va like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Ushbu video orqali sizga homila jinsini eng erta kunlarda ham, oxirgi oylarda ham istalgan muddatda aniqlashni eng oson usulini o'rgatmoqchiman. Bu usul juda ko'pchilikda to'g'ri chiqqan eng qulay usullardan biri hisoblanadi. Ya'ni bu barchamizga ma'lum bo'lgan Xitoy taqvimi, Xitoy kalendari. Juda ko'p YouTube'da videolarni uchratishingiz mumkin, lekin ularda qanday qilib foydalanish to'liqligicha aniq holatda tushuntirilmagan. Aynan mana bu rasm orqali har bitta oylar va yosh yozilgan holatda sizlarga eng oson usulda tushuntirib o'tmoqchiman. Demak, Xitoy kalendari eng qadimiy usullardan biri. Qadimda Xitoyda o'g'il farzand tug'ilishi yoki qiz farzand tug'ilishini oldindan aynan mana shu taqvim asosida necha ming yillar davomida aniqlab kelishgan. Va bu usul o'zini oqlaganligi uchun ham hozirgi kunga qadar saqlanib qolingan va hozirda ham foydalaniladi. Va yana shuningdek, shuni eslatib o'tmoqchimanki, homila jinsini murakkab usullarda jami 12 ta usulda aniqlash uchun Gulnara Nabiyevaga Telegram orqali murojaat qilishingiz mumkin. 4 talik murakkab usulda 85-95% atrofida homila jinsini eng ishonchli usullarda aniqlab beradilar. Va bu Xitoy kalendari juda ko'pchilikda to'g'ri chiqqan. Ya'ni kalendar qanday ko'rinishda? Kalendar yuqori qismida 12 ta oy berilgan. Chap tarafda esa 18 yoshdan 45 yoshgacha yosh berib o'tilgan, ya'ni onaning yoshi. Va yuqorida esa farzand tug'iladigan oydan 9 oyni ayirasiz, ya'ni ovulyatsiya vaqti kelib chiqadi. 9 oyni ayirib ayirganingizda kelib chiqqan oy va onaning yoshini to'g'ri ikkalasini kesishgan joyda 90 gradus ostida kesishadi va o'sha joyda onan farzandni jinsi berilgan bo'ladi. Qiz bola yoki o'g'il bola ko'rinishda. Bu juda oson. Faqatgina onaning yoshiga 1 yosh qo'shib hisoblashingiz kerak. Buni unutmang, bu yodingizdan chiqmasin. Yuqorida 12 ta oy va pastga qaragan 45 yoshgacha bo'lgan chiziqlar. Shu orqali homilani jinsini oldindan bilishingiz mumkin.